Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Resulillah ma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhum. Aziz yurttaşlar, barçalaringizni sağlıkta, omonlikta korup turganligimiz için yaratgan Rabbimiz Allah'a takrar hamdlar aytamiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat salamlarımızı yollaymiz. İnsanın hayatı doim birdek davom etmeydi. Ko'pincha inson goho o'zining sababidan yoki kutilmagan holatda bemor, betob bo'ladi. Avvalambor insonga yetadigan bu holatlarga mu'min musulmon odam sabr qilsa, ho erkakdir, ho ayoldir, Alloh taolo o'sha mu'minning bu yetgan kasalligiga ham Alloh ajr beradi, savob beradi. Balki bu gunohlarni kechirilishiga sabab ham bo'ladi. Shu o'rinda yana bir muhim masalani eslatib ketmoqchimiz. Bugun barchalarimiz halol rizq talab qilish maqsadida xonadonlarimizdan erta tongda chiqib ketamiz va kechga yaqin xonadonimizga kirib kelamiz. Gohida xorib, gohida charchab kelganimizda bu holatimizga ham inshaalloh ajr savob bo'ladi. Bu ayni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muborak hadislariga muvofiq aytilayotgan so'zlar hisoblanadi. Insonga bir tikan bejiz kirmaydi. Bas shunday ekan insonni mana shu hasta bo'lgan vaqtda sog'lom kishilar birinchi navbatda Alloh va Rasuli buyurgani uchun qolaversa insoniylik nuqtai nazardan ham ziyorat qilishlari ko'plab savoblarga ajrlarga ega bo'lishga sabab bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kimki bir bemorni tongda ziyorat qiladigan bo'lsa to kechgacha farishtalar unga salovat aytadi deydilar. Va qaysi bir mu'min musulmon kechda agar bir insonni ziyorat qiladigan bo'lsa, ya'ni bemorni, betobni borib ko'radigan bo'lsa, to'tonggacha farishtalar unga salovat aytadi deb marhamat qilganlar. Salovatdan ma'no ziyorat qiluvchiga Alloh taoloning farishtalar rahmatini va gunohlarini kechirishligini Allohdan so'rab duo qilishlarini ham tushunishimiz mumkin bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mu'min musulmonlarni o'rtasidagi bir-biridagi haqlarini bir nechtasini sanay turib, agar bir mu'min musulmon xasta bo'ladigan bo'lsa, uni ziyorat qilishi, agar vafot etadigan bo'lsa, uni janozasida ishtirok etishligi mu'minning mu'mindagi haqlaridan ekanligini bayon qilganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislariga muvofiq hech qachon hargiz o'ziga o'lim tilamasin dedilar. Nima uchun? Chunki ba'zi kishilar mana shunday bemorlarni ziyorat qilgan holatimizda guvohi bo'lganmizki, bu kunimdan o'lib qo'yganim yaxshi edi, og'riq kuchayapti. Va hokazo deydi. To'g'ri, balki jonidan o'tib ketgandir. Lekin bemorning odobi qanday bo'ladi deyilsa, u ham qiblaga yuzlanib, pokiza qalb bilan, pokiza jasad bilan, tana azob bilan tahoratli bo'lib, "Ey Robbim Alloh, agar mening hayotda yashashim va umrim uzoq bo'lishligi dunyo va oxiratim uchun foydali bo'ladigan bo'lsa, Alloh menga barakotli umr nasib qilgin, shifo bergin" deb duo qiladi. Shu darajada og'riqlar kuchayib ketsa, ilojsiz qolgan holatda ham, "Ey Robbim Alloh, agar meni seni huzuringa borishligim dunyoyim va oxiratim uchun yaxshi bo'ladigan bo'lsa, Alloh uni menga oson qilgin" deb odob bilan Alloh taologa duo bilan yuzlanishligi maqsadga muvofiq bo'ladi. Va ayniqsa kasal bemor betoblarga bugun kundalik hayotimizda e'tibor qaratib, ularni o'z holiga tashlab qo'ymayotgan farzandlardan, ba'zi kelinlardan, aka-ukalarimizdan va do'stini shu holatda tashlab qo'ymagan barcha mana shunday azizlarimizdan Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin va Alloh taolo ularni ham salomatligini yaxshi qilsin deb qolamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Ni'matani maghbubun fihima kathirun minan nas, as-sihha wal faraga." Bandalar, Alloh taoloning aziz bandalari, insoniyat ko'pincha ikkita narsani qadrlamaydi. Biri tinchlik, xotirjamlik, ikkinchisi esa sog'lik, salomatlik deb aytiladi. Ba'zi kishilarga hayotda shunday bir-biri bilan munozara qilib qoladi. Senga ham kun tez o'tayotgandek bo'ladimi? Kecha juma edi, bugun yana juma kelib qolgandek bo'lyapti. Deb aytadi-yu, ammo bir narsani esdan chiqaramiz. Insof qilaylik. Bugun qaysi bir inson bosartisamni bilmasa, doim g'azablanib yursa, ayniqsa ko'cha-ko'yda avtoulovni boshqarib ketayotganda shunday bir g'azablanib, bir-biridan o'ch olaman degan kayfiyatda yursa, shu inson shifoxonada yotgan bemorlarni holidan xabar olsin, hech bo'lmaganda ularni eslasin holatini. Chunki ularga bir lahza, bir sekund, bir minut
yillarga teng, asrlarga teng deb o'tayotgandek bo'ladi. Chunki ularni Alloh taolo sinayapti, shunday xasta holatda bo'ladi, kimdir og'ir jarrohlik o'tkazgan bo'ladi. Ey Alloh, men ham o'shalarni o'rnida hozir bo'lishim mumkin edi. Menga Alloh quvvat berding. Alhamdulillah deb yo'lida chiroyli davom etsin deb ulamolarimiz tavsiya beradilar. Bas shunday ekanki, inson vaqti-vaqti bilan bemorlarni, kasallarni ziyorat qilar ekan, birinchi navbatda savob oladigan bo'lsa, ikkinchi navbatda u inson o'ziga katta ibrat olishi aniq bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. As-salatu vas-salamu ala rasulillah. Ey mehribon Rabbimiz Alloh, o'zingga hamdlar, Rasulullohga salovat, salomlarimizni yo'llaymiz. Ey Alloh, barcha bemoron ahli islomlarga, yurtdoshlarimizning ichidagi, xonadonlardagi shifo talabida bo'lgan yoki shifoxonadagi shifo talabida bo'lgan barcha mu'min musulmonlarga, aziz xalqimizga Alloh taolo shifoi komil, shifoi tomlar ato aylagin. Qur'onni qalbimizga nur, ko'zimizga surur qilgan Alloh subhanahu va taolo mana shu shifo oyatlari bilan doimo shifolanishimizni hamda shifo talabida bo'lgan katta kichiklarga Alloh taolo g'oyibiy shifoi komil shifoi tom ato qilishini nasib etsin. Va bemorlarga sidqidildan mana shunday xizmat qilayotgan shifokorlarimizni ham Alloh tanlarini sog', umrlarini uzoq qilsin. Va ota-onalarni, do'sti birodarlarni, umuman bemorlarni o'z holiga tashlab qo'ymayotgan yaqinlardan ham Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin, ularga doimo mustahkam sog'lik ato aylasin. Alloh subhanahu va taolo umid bilan o'stirayotgan zurriyatlarimizni rohatlarini rohatda ko'rishni barchaga birdek Alloh o'zi muvaffaq aylasin. Allohumma ya robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar. Allohumma salli va sallim va barik alayhi. Alloh barchamizga afiyat ato aylasin. Bi rahmatika arhamar rohimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.